Farhodjon bo'g'oz qo'ylarni aniqlab bo'lmayapti. Biroq 2 oylik bo'g'oz deyishyapti. Uyga borib to'ray boqqanimizda ham bo'g'ozligi aniq bo'lmayapti. Shunga bir uzuk apparatlari bormi? Qanday qilib foydalansa bo'ladi deganlar uchun maxsus doktor akamizdan ma'lumot olamiz. Hamma nomerlarni qo'yamiz. Kimga kerak bo'lsa, qanaqa xizmatlar kerak bajaradilar, o'shalarni hozir o'zlaridan so'raymiz. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, juda ko'pchilik bo'g'oz qo'ydi aniqlab bo'lmayapti, biroq 2 oylik bo'g'ozni sotishyapti, 2 oyligini aniqlab bo'lmayapti deyishyapti. Hamda sizda qanaqa xizmatlar bor? O'shalarni bir qator o'zi tushuntirib bersangiz. Qo'ylarda ko'proq bo'g'oz sisilligini hozirda mana shu yangi apparat olganmiz, mana shu yangi apparatimiz orqali yangi o'sha 35 kundan keyin misol qo'lga qo'shganingiz 35 kunlikdan yuqorisini ko'rib aytadi. O'zi aslida 1 oyligacha aytadi. Biz endi 5 kun qo'shimcha qilib qo'ydikki, bolani rivojlanishiga qarab. Shunga ham nima qilganmiz? Mana bu apparatlar, mana tashqi zondi. Asosan bu ham qo'y, echki, qoramol, yilqisi, umuman chorva hayvonlari uchun uzuk apparati. 1 oydan tortib tug'ishiga yaqin qolganlarga, masalan, o'zi bilmayotgan holatda bo'ladigan bo'lsa, ko'rib beriladi u xizmatlar. Bu molni bo'g'ozligini ham bilib beriladi. Qo'y, ot, echki, uy hayvonlari borki, hammasi chorva hayvonlariga hammasiga ishlaydi. Ha, yana juda ko'p qo'y kasalligi, mol kasalligi, ot kasalliklari bor. Juda ko'pchilik ishonchli doktor axtarishyapti. O'shinda sizda qanaqa imkoniyatlar bor? Faqat shuni ko'rasiz xolosmi yoki kasalliklarni ham oldini olish? Umuman bizda shunaqaki veterinar sohasi borki, masalan, qoramolda kasalliklari, otlarda kasalliklari, qo'y, echkilar kasalliklari bo'ladigan bo'lsa, ularni davolash, profilaktika ishlarigacha, emlash ishlarigacha, masalan, bo'rdoqiga boqayotganlar bo'lsa, bo'rdoqini yana ham go'sht mahsulotlarini oshirish hisobi nimalar, vitamin komplekslarimiz ham bor, qilish xizmatlari, misol sun'iy urug'lantirish, keyin sun'iy urug'lantirish, shox kuydirish buzoqlarni, shoxlarini yangi tug'ilgancha 40 kundan yuqorisi bo'lgan, 3 oygacha bo'lgan hayvon o'sha chorva mollarini, misol shoxlarini kuydirib, yo bo'lmasam o'sha ko'p bir joyda boqqan mollarini tirnoqlari o'sib ketadi. Ularga ham xizmatlar bor. Hammasi qilinadi. Vodiy bo'yicha xizmat ko'rsatiladi. Endi aka, sizni professional doktorligingizni bilish uchun bir chetda birorta qo'yda chamollaganmi yoki bir kasalligini shuni aniqlasa bo'ladimi? Shunda yordam sirasiz. Endi misol ko'rsa bo'ladi. Mana mana shu qo'yimizda ham mana ko'zlari bir tomoni yoshlanib, shapaqlashib qolgan, mana burni oqib qolgan sababi dimoxotni joyida kechasi yotgan yo bo'lmasam tashqarida oyozda qolganini hisobiga ham misol shamollash bor mana shu oddiy o'sha ko'z atroflari shamollashdan kelib chiqqan mana burun oqishi yo'talishi kelib chiqadi shular. Xo'p, hozir mana shu kasallikka masalan strashnimi, strashni emasmi? Yo'q, bu strashn emas, yengil o'tadigan hozir. Misol hozir masalan kasallikni boshlang'ich davrida hozir. Ha. Kasallikni misol o'rta me'yona og'ir holda yo bo'lmasam boshlang'ich qismlari borda, misol 3 kundan 5 kun 7 kungacha antibiotik qilinadi misol. Lekin bularda 2 kun 3 kunda o'zi o'tib ketadi. Qanaqa ikol qilinish kerak masalan shunga? Ular antibiotik sostavi, penicillin streptomitsin sostavi, misol veterinariya preparatlari bor. Hop, penstrep qilsa bo'ladi, nitoks qilsa bo'ladi. Og'ir hollarda bo'ladigan bo'lsa azitrin degan dorilarimiz bor. Sifur degan dorilar bor, seftanid degan ikollar bor. Ashlarda 3-5 grammgacha vazniga qarab qilsa bo'laveradi. Kilosiga qarab? Kilosiga qarab qilinadi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi sizga bog'lanish uchun qaysi nomerga telefon qilib bog'lanishlari kerak aka? 90lik 166 20.07. Bemalol 24 soat ishlaydi. 24 soat. Bemalol. Xudo xolasa, do'stlar, mana sizlarga ishonchli doktor akamizni ham ushab vaqtlarini topib Zohidjon akam firmasida oxiri ushadik. Zohidjon akamga ham xizmat qilar ekanlar. Xudo xolasa, bemalol murojaat qilib, bog'lanib, qandaydir xizmatlar bo'lsa, amalga oshirish imkoniyatlariga egasizlar. Do'stlar, videomizda qandaydir xato, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qolamiz. Doimo sog' bo'linglar, do'stlar. Aka, sizga ham katta rahmat, ishlaringizda rivoj, xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik.